Hammaga xayrli kun do'stlar. Sankt-Peterburgda, Moskvada, katta shaharlarda ana shunga sirena ovozi eshitilyapti. Hozir. Ko'pchilik tushunmaganlar vahima qilishi mumkin. Bu 1 yilda 2 marta shunaqa proverka bo'ladi. Agar urush yoki qanaqadir holatlarda chalinadigan sirena bu. Kecha internet tarmoqlarida hamma tarafda e'lon qilingan. Ya'ni ertaga shunaqa sirena chalinsa, xavotirga o'rin yo'q. Proverka bo'lyapti deb. Hammaga tushunmaymiz, Xudo xolasa. Men aniq bilaman, YouTube'da tarqab ketadi bunaqa videolar. Mana sirena chalindi, urush boshlandi, yana qanaqadir ma'lumotlar, fake xabarlar tarqab ketadi.